Ey ukalar, yoshlarga aytyapman buni. Xulqinglarda chiroyli bo'lishi primo cho'ntaginglarga aloqasi bor. Tushuninglar shuni. Axloqinglarda go'zal bo'lishi faqat o'zingizlarda foydanglar. Chunki axloqi go'zal bo'lishi uchun insonda taqvo bo'lishi kerak. Axloqi buzuqmi, demak taqvosi yo'q. Bunda baraka bo'lmaydi. Ma'qulmi? Bilib qo'yinglar. Mana shunaqa axloqi buzuqlar bilan birga o'tirar ekansiz, ularga keladigan kasofat sizga ham keladi. Chunki ulfating aloqalat bo'lsa, al-mar'u ala dini khalilihi deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Kishi do'stining dinida bo'ladi. Kishi do'stining dinida bo'ladi. Kishi kimni do'sti ekani qarasin. Alloh azza va jalla iymon keltirib, taqvo qilib, ana shu barakani qo'lga kiritadigan bandalardan bo'lishimizga o'zi muvaffaq qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Vassalomu alaykum va rahmatullohi taala.